Rasululloh gapirgan gaplarga javob beradilar. Biz hozir unutdik mana shu narsani. Biz hozir gapirayotgan gapimiz shunchaki gap, ertaga unutiladigan so'z deb unutdik. Rujulatda bu narsa yo'q. Insoniylikda, erkaklik jihatida berilgan gapga, aytilgan so'zga xilof qilishlik yo'q. Chunki Qur'onda Alloh haqiqiy mu'minlarning sifatini sanaydi. Mu'minun surasida sanaydi. Ma'arij surasida va boshqa suralarda Alloh azza va jalla mu'minlarning sifat haqida gapiradi. Juda ko'p sifati bor mu'minlarning. Faqat u namoz o'qishdan iborat emas mu'minning sifati. Ro'za tutishdan iborat emas. Puli ko'payganda hajga, umraga borishdan iborat emas. Mu'minning sifati shu darajada ko'p keltirdiki Alloh taolo Qur'onda. Ana shu sifatlardan bittasi vallazina hum li amanatihim va ahdihim ra'un. U mu'minlarning sifati shundayki, bergan ahdlariga, olgan omonatlariga ra'un, rioya qiladilar. Kim rioya qilmasa Alloh uni mu'minlik sifatidan chiqaryapti.